Allah'ın Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 3. fasıl 10. kısım. Allah'ın namı bilen başlayman. Allah'ı hamd bulsun. Yaxşılıkni ta'lim beruvchi, qalblarga xotirjamlik beruvchi, hisob kitob kunida bizga shafoatchi bo'ladigan oliy janob payg'ambarimiz Muhammad ibn Abdullohga Allohning salovati va salomi yog'ilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkada musulmonlar qaror topganidan xotirjam bo'lganlardan so'ng islom dinidan bexabar bo'lgan qo'shni qishloq va shaharlarga islom da'vatini yetkazish, ularga islomni tushuntirib berish haqida o'ylay boshladilar. Rasululloh ushbu topshiriqni bajarish uchun Xolid ibn Validni Bani Jazima qabilasiga yubordilar. Xolidning da'vati ularning islomga sabab bo'lishidan umid qildilar. Ey Xolid ibn Valid. Xo'sh, nima deysan? Rasululloh seni so'rayaptilar. Qani, ketdik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Xoliddan Bani Jazimaga yuboriladigan tinchlikparvar qo'shin uchun boshliq bo'lishini so'radilar. Ularni islomga da'vat qilishlarini, islomdan bexabar bo'lganlarga dinning arkonlarini tushuntirib berishlarini tayinladilar. Butun oilam bilan sizga fido bo'lay, yo Rasululloh. Ey ibn Valid, Rasululloh seni da'vatchi qilib jo'natdilar. Buni yaxshilab yodingda tutgin. Nega bunday deyapsan, hoy odam? Meni nima topshiriq bilan chiqqanini unutib qo'yadigan ahmoq deb o'ylayapsanmi? Rasulullohning menga bergan buyruqlarini qanday unutishim mumkin? Buni nazarda tutmagandim, ey Xolid. Bani Jazimaning amaking Faqih ibn Mug'iraga nisbatan qilgan qilmishi İçinde olovdek yonayotgan bo'lishi mumkin deb qo'rqdim. Faqih ibn Mug'ira Xolid ibn Validning amakisi edi. U bir nechta odam bilan tijorat maqsadida Yamanga yo'l olgan edi. Ular orasida Af ibn Abdu Af hamda uning o'g'li Abdurrahman va boshqalar bor edi. Ular bilan Bani Jazimalik bir odam ham sherik edi. Lot va Uzzoga qasamki, bir necha yildan beri ko'rmagan daromadimizni qo'lga kiritdik. Oliylarga hamd sanolar bo'lsin. Ol, ey odam, bu sening ulushing. Menimcha, Bani Jazimadagi ahli oilamning huzuriga yetib borolmasam kerak. Nimalar deyapsan, hoy odam? Ko'rinishing yaxshi, sog'liging joyda-ku. Yo'q, ajalim yaqinlashdi. Hozir o'lsam kerak. Quloq sol, ey faqih. Daromaddan menga tekkan ulushimni Bani Jazimadagi ahli oilamga olib borib ber. Jazimalik kishi vafot etdi. Faqih ibn Mug'ira va uning do'stlari Bani Jazimaga qaytib borib, haligi odamning qoldirgan pullarini merosxo'rlarga yetkazishga qaror qilishdi.
odamlar Bani Jazimaga yaqinlashganlarida Bani Jazimalik bir guruh odamlar ularning qarshilariga chiqdi. Ularga Xolid ibn Hisham boshchilik qilar edi. Bani Jazimada nima istaysizlar? Seni nima ishing bor, xoy odam? Gapir, xoy odam. Aks holda seni ham, sheriklaringni ham kallasini olaman. Nima? Biz Bani Jazimalik bir kishi bilan birga tijorat qilgan edik. Qani u? U o'ldi. Uning tijorati ancha daromad ko'rdi. Uning qoldirgan pulini ahli oilasiga yetkazib berish uchun keldik. Men u odamni taniyman. U sizlar bilan birga tijorat qilish uchun mening pullarimni olib ketgandi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. To'g'ri. Pullarni menga ber, hoy odam. Shunda uning qarzini uzgan va haqni o'z egasiga qaytargan bo'lasan. Aqldan ozdingmi, hoy odam? O'z qabilangdan bo'lgan odamning pullarini olib qo'yib, ahli oilasini merosdan mahrum qilmoqchimisan? Bu pullar meniki. Meni haqqim. Men uning qarindoshiman. Uning moli mening molimdir. Alloh haqqi bizni o'ldirmaguningcha bu pullarni ola olmaysan. Unday bo'lsa, o'zing bilasan. Xolid ibn Validning amakisi Faqih ibn Mughirani va Af ibn Abdu Afni Xolid ibn Hisham qatl qilib ularning molini tortib oldi. Xolid ibn Valid amakisi Faqih ibn Mughira qissasini yodga oldi. Lekin u hozir vaziyat boshqacha ekanini, hozir u tinchlikparvar musulmon bo'lganini yaxshi bilardi. Iymon uning qalbidagi har qanday gina adovatni yuvib tashlagandi. Yo'q, Alloh haqqi, ey odam, amakim yodimdan chiqqani yo'q. Lekin Alloh va uning rasuli qalbimni iymon nuri bilan to'ldirgan. Biz Rasulullohning buyruqlariga bo'ysunamiz. Islom diniga hikmat va chiroyli mav'iza bilan da'vat qilamiz. Alloh senga baraka bersin, ey Xolid. Voy odamlar! Voy odamlar! Muhammad ustingizga qo'shin jo'natibdi. Xolid ibn Valid urush qilgani kelyapti. Agar unga taslim bo'lmasak, u bizni qatl qiladi. Muhammad va uning izdoshlari Makkani fath qilgandan keyin ularning quvvati qay darajada ekanini bilib oldingiz. Lotga qasamki, agar ularga taslim bo'lsak, bizni asir qilib olishadi, keyin qatl qilishadi. Ularga qarshi chiqib jang qilaylik. Yurtimizni bosib olib, bizni o'ldirish uchun keldingmi, ey Xolid? Makka va uning ahlini ham shunday qilgan edilaring. Alloh haqqi, bunday qilganimiz yo'q. Biz Makkaga tinchlik va omonlik bilan kirdik. Makka ahlining Rasulullohga nisbatan qilgan barcha qilmishlaridan keyin ham Rasululloh ularni af qildilar. Shundan so'ng ular Islom dinini qabul qilishdi. Unaqadan nega kelding? Sizlarni Islomga da'vat qilish. Islom dini va uning arkonlarini sizlarga tushuntirish uchun keldik. Bizga sen ham, Islomning ham kerak emas, ey Xolid. Tinchlan, ey jahdam. Tinchlan, qilishingni tushir. Bu Xolid urush qilish uchun emas, bizni da'vat qilish uchun kelibdi. Biz Bani Jazimaliklarning holiga voy bo'lsin. Allohga qasamki, qurolni tushirsak bizni asir qilib olishadi. Asir qilgandan keyin esa albatta bo'ynimizni chopishadi. Alloh haqqi, men qurolimni aslo tushirmayman. Sen Islomni haqorat qildingmi? Alloh haqqi, buni shunday qo'yib qo'ymayman. Dindan qaytdik. Dindan qaytdik. Dindan qaytdik. Dindan qaytdik. Dindan qaytdik. Dindan qaytdik. Xolid Bani Jazima qabilasi dindan qaytdik, dindan qaytdik deb Islom dinini haqorat qilyapti deb o'yladi. U kuchli jangchi bo'lib haqoratni qabul qila olmasdi. Ayniqsa Islom diniga nisbatan qilingan haqoratni. Xolid ularni asirga olib, mahkam bog'ladi. Bu xabar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga yetib bordi. Ey Allohning rasuli. Xolid Bani Jazimalik bir guruh odamlarni asirga oldi. Ularni bo'yniga kishan soldi.
Rasulullah Xolidni qilgan ishidan qattiq mag'zum bo'ldilar. Ularning asirlarini ozod qilish va yetkazilgan aziyatga badal to'lash uchun Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuni jo'natdilar. Unga: "Ey Ali, anavi qavm huzuriga bor. Ularning ishiga nazar sol. Johiliyat ishlarini yer bilan yakson qil", dedilar. Ali ibn Abu Talib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemning buyruqlarini bajarish uchun yo'lga tushdilar. So'ng oliy janob payg'ambarimiz o'rinlaridan turdilar. Xolidning qilgan ishidan afsuslangancha boshlarini osmonga qaratib: "Allohim, men Xolid ibn Validning qilgan ishidan senga tavba qilaman", dedilar. Habibim, yo Rasululloh, yetkazilgan aziyatga badal berdilar. Hatto tinchi buzilgani uchun bo'lsa ham, ularni rozi qilish uchun odam yubordilar. Bu bilan bizga rahm shafqat qanday bo'lishini, Xolid ibn Validdek inson bo'lsa ham, agar xato qilsa, unga qanday javob qaytarish kerakligini, mazlumga garchi u musulmon bo'lmasa ham badal to'lash lozimligini ta'lim berdilar. U zotga Allohning salovati va salomi yog'ilsin. Nabaviy qissalardan biri shuki, Badr kuni bizga dars bo'lgan edi. Hozir sizga o'sha Badrdagi bir hodisani so'zlab beraman. Badr jangida asirga tushganlar orasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlari Zaynabning eri Abul Os ibn Robbi ham bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ular orasini ajratib yuborishga ko'zlari qiymagan edi. Lekin islom dini kelgach, ular orasini ajratdi. Abul Os Badr jangida asirga tushib qoldi. Ibn Ishoq Oyisha roziyallohu anhodan shunday deganlarni rivoyat qiladi. Makka ahli o'z asirlarini ozod etish uchun davom puli yuborganida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlari Zaynab, eri Abul Os ibn Robbini ozod etish uchun o'zining marjonini yubordi. Xadija roziyallohu anha qizlari Zaynabni Abul Osga unashtirganlarida o'sha marjonni sovg'a qilgan edilar. Oysha onamiz aytadilar: "Nabiy sallallohu alayhi va sallam haligi marjonni ko'rib qattiq ta'sirlandilar va yig'ladilar. Hamda agar ma'qul ko'rsalaring, uning asirini ozod qilinglar va bu marjonni unga qaytaringlar", dedilar. Ular: "Ha, ey Allohning rasuli, shunday qilamiz", deyishdi. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Biz seni faqat olamlarga rahmat qilib yubordik. Sen menga faqat, albatta, sizning ilohingiz bitta ilohdir deb vahiy etiladi. Bas, sizlar musulmon bo'lasizlarmi? Deb ayt. Agar ular yuz o'girib ketsalar, men sizlarga
barobarlik bo'lishi uchun e'lon qildim. Sizga va'da qilinayotgan narsa yaqinmi yoki uzoqmi bilmasman. Albatta u so'zning oshkorasini biladir va nimani berkitayotgan bo'lsangiz ham biladir. Anbiyo surasi 107-110 oyatlar.